بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم دين قرداشلارımız، barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan muborak Ramazon oyi bilan, u oyning kirib kelishi bilan tabrik etishga ijozat etgaysiz. Butun dunyo musulmonlari qatori bizning vatanimiz musulmonlari ham bu yilda orziqib kutgan ulkan munosabat, Ramazon munosabati kirib kelishidan bag'oyat baxtiyormiz. Albatta, bu muborak oy yilda bir keladigan qulay fursat barcha mu'min musulmonlar boshiga soyabon bo'lib, Alloh subhanahu va taoloning rahmati bo'lib, marhamati bo'lib, barakoti bo'lib kirib kelmoqda. Bu oyni Alloh subhanahu va taolo butun dunyoga, xususan bizning vatanimiz mu'min musulmonlariga barakotli qilgan bo'lsin, xayrotli qilgan bo'lsin. Allohning rahmatiga, marhamatiga, shafqatiga, mag'firatiga erishadigan bir mavsum bo'lishini nasib etsin. Har yili mu'min musulmonlar bu muborak oyni intiqlik bilan kutadilar va uni kutib olishga qo'ldan kelganicha tayyorgarliklarni ham ko'radilar. Bu yil ham xuddi shunday bo'ldi. Mo'min musulmonlar o'zlari uchun rahmat oyi bo'lgan, marhamat oyi bo'lgan, gunohlari mag'firat bo'ladigan oy bo'lgan bu muborak oyni orziqib kutdilar. Mana alhamdulillah, ana o'sha saodatli onlarga, baxtli soniyalarga muyassar bo'lib yetib kelib kirib bormoqdalar. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyini yilning 12 oyining sultoni qilib qo'ygan. Bu oy barcha oylardan farqli o'laroq rahmatga, marhamatga, Allohning fazliga boyroq oy hisoblanadi. Ramazonning ulug'ligi avvalo bu oyda Qur'oni Karimni nozil bo'lganligidir. Shuning uchun ham Ramazon oyini Qur'on oyi deyiladi. Ramazon ro'zasini tutish bilan mu'min musulmonlar bu oyda Qur'oni Karimga, qiroatiga, o'rganishga, bilishga juda qattiq urinadigan bir oy hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo o'zining oxirgi kitobini tushirishga tanlagan vaqt aynan shu Ramazon oyi bo'lgani ham bu oyning sharafidir, baxtidir, saodatidir. Nabiyimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam doimo Qur'oni Karimni qabul qilib ummatga yetkazib yurgan zot, doimo tilovati Qur'on bilan mashg'ul bo'lgan zot Ramazoni sharif kirib kelganda Qur'onga bo'lgan munosabatlari yana ham ziyoda bo'lar edi. Har yili Qur'oni Karimni avvalidan oxirigacha Jabroil alayhissalomga tilovat qilib o'tkazar edilar. Xuddi shu amaliyotga ergashgan holda mu'min musulmonlar butun dunyoda Ramazon oyida Qur'oni Karimga avvalgidan ko'ra ko'proq, kengroq, chuqurroq urinadilar. Imkoni bor barcha masjidlarda taroveh namozi asnosida Qur'on xatmlari bo'ladi. Mu'min musulmonlar, erkak ayollar, yoshu qarilar, imkoni boricha hammalari o'zlari ham Qur'oni Karimni shu oy ichida xatm qilishga urinadilar. Xatm qilishi imkoni yo'qlar,
ko'proq o'qishga, o'rganishga, bu kitobni yodlashga, tilovatini tinglashda, taravih namozlarida ishtirok etishda mana shu ulkan kitobni, muborak kitobni savobidan bahra olishga harakat qiladilar. Ramazon oyining asosiy fazli, haqiqiy barakoti bu oyining roza ibodatini tutilishidadir, mu'min musulmonlarga farz bo'lishidadir. Bu ibodat ikki dunyoning baxtiga, saodatiga sabab bo'ladigan ibodat bo'lganligidan, roza tutish farz bo'lgan har bir mu'min va mu'mina ana shu ibodatni ixlos bilan, savob umidida, oxiratda shafoatchi bo'lishi umidida tutadilar. Va o'sha roza tutishda faqat ozuqalanish, ichimliklar ichishdan tiyilib qolmasdan, yomon xulqlardan ham tiyilish, ko'zlarini haromga tikishdan tiyish, tillarida noshar'iy gaplarni gapirishdan tiyilish va barcha yomonlikdan tiyilish bilan o'tkazadilar. Bularni hammasi ajrdan, savobdan iborat bo'lishi bilan birga roza tutgan shaxsning o'ziga, oilasiga, qavmi qarindoshiga va butun insoniyatga manfaat keltiradigan bir ibodatdir. Ana shu e'tibordan mu'min musulmonlar bu ibodatni alohida qadrlaydilar, alohida ulug'laydilar va unga alohida ahamiyat bilan yondashadilar. Alloh subhanahu va taolo kirib kelayotgan Ramazon oyini ro'zasini ana shunday ixlos bilan tutishimizni, uni savobidan to'laligicha bahramand bo'lishimizni barchamizga nasibi ro'zi qilgan bo'lsin. Bu oyni Qur'on oyi qilib o'tkazishimizda, u oyinda Qur'onni xatm qilishimizga, uning ma'nolarini yaxshiroq o'rganishimizga, ta'limotlariga yaxshiroq amal qilishimizga Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Men shu munosabat bilan bu yil birinchi roza tutadigan azizlarimizni alohida tabriklamoqchiman. Ularni bu ulkan baxtga sazovor bo'lishlari bilan alohida tabriklamoqchiman. Roza tutish baxti haqiqatan ulkan baxtdir, buyuk saodatdir. Buni roza tutganlar, rozasini to'g'ri tutganlar, rozaning hikmatini anglab yetganlar to'liq tushunadilar. Haqiqatan dunyoda bundan go'zalroq, bundan foydaliroq, bundan manfaatliroq baxtni topish qiyin bo'ladi. Ana shu e'tibordan yangi roza tutishni boshlayotgan azizlarga alohida tabrigimiz, roza tutish tabrigi, baxt tabrigi, saodat tabrigi, barakot, rahmat tabrigini qabul qilsinlar. Ana shu bilan birga Ramazon oyi rahim shafqat oyi hamdir. Bu oyda mu'min musulmonlar birlariga rahim shafqat ko'rsatadilar. Hojatmandlarning hojatini chiqarishda doim birga bo'ladilar. Mehr muhabbatga muhtoj kishilarimizga alohida mehr bilan, alohida muhabbat bilan munosabatda bo'ladilar. Beva bechoralarni hollaridan xabar oladilar. Ularni, demak, ko'ngillarini ko'taradilar. Ramazon oyi xayri ehson oyidir. Ramazonda qilingan har bir yaxshi amalni, xususan xayri ehsonni ajri, savobi ko'paytirib berilishini hamma mu'min musulmonlar yaxshi biladilar. Shuning uchun mana shu oyda doim xayri ehsonni ko'paytirish paydan bo'ladilar. Zotan Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlari saxiylarni saxiysi bo'lishlari bilan birga Ramazon oyida saxiylikda shamoldek bo'lib ketishlari rivoyatda kelgan. Ana biz mu'min musulmonlar ham o'zimizni sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan o'rnak olib, bu oyda saxiylik namunalarini ko'rsatib, kishilarga xayri ehson qilish, kam ta'minlanganlarga o'sha nuqson joylarida, hojati bor joylarida moddiy yordam berish, roza tutishlarida, saharliklarida, iftorliklarida ularga taom berish, sharob berish, ozuqa berish kabi ishlarni o'ta savobli ishlar deb tushunib qilib borish mu'min musulmonlarning odatiga
aylangan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Ramazon oyi xayr oyi, barakat oyi, yaxshilik oyi, mehr muhabbat oyi, birodarlik oyidir. Bu oyning ulug'ligidan Alloh subhanahu va taolo shu oy davomida jannat eshiklarini keng ochib qo'ygandir. Bu degani yaxshilik qilish ila jannatga kirib qolish imkoniyatini bandalarga yaratib berganidir. Shu oyni barakatidan Alloh subhanahu va taolo do'zax eshiklarini barchasini yopib qo'ygandir. Ya'niki bu oyni sharafatidan Alloh taolo bandalarga do'zaxni sababchisi bo'ladigan amallardan chetda bo'lishini istaganidan shuni qilgandir. O'z boshimcha shaytonlarni Alloh taolo ayni ushbu oyning sharofatidan kishanlab qo'ygan bo'ladi. Ana mu'min musulmonlar mana shu haqiqatlarni yaxshi tushunishlari, ahamiyatini yaxshi bilishlari va qulay fursatdan foydalanib, tavba qilib, ibodat qilib, Allohga qurbat hosil qilish, Allohning roziligini topish, ochiq turgan jannat eshiklaridan kirib olish, yopiq turgan do'zax eshiklaridan uzoqlanib qolish, kishanlangan shaytonlarga yilni boshqa vaqtlarda ham malak bo'lmaslik, ularni aytganini qilmaslik, yaqiniga yo'lamaslik fursatini aynan Ramazoni sharifda topadilar. Ana shu e'tibordan barcha dindosh azizlarimizga bu qulay fursatdan to'laroq foydalanish, uning xayridan, barakotidan ko'proq olib qolish, ajr savobdan ko'plab jamlab olish, oxiratga zaxira tayyorlash fursati kelganini yana bir bor ta'kidlab aytamiz va mana shu fursatdan, qulay bir fursatdan foydalanib qolishni Alloh taolo barchamizga nasib qilsin degan duolarni qilib qolamiz. Alloh subhanahu va taolo bu kirib kelayotgan Ramazonni vatanimizga, xalqimiz, elimiz, yurtimizga muborak oy bo'lishini nasib etsin. Osoyishtalik oyi bo'lishini nasib etsin. Xayr, baraka, do'stlik, birodarlik oyi bo'lishini nasib etsin. Bu oyni ibodatini sharaf bilan ado etishimizda Alloh subhanahu va taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Yana bir bor barchalaringizni buyuk Ramazon oyining kirib kelishi bilan chin qalbdan tabriklayman. Alloh taolo bu oyda qiladigan ibodatlarimizni barchasini husnul qabul aylab, ajrini, savobini ko'paytirib berishini tilab qolaman. Va oxiru da'vona alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.